Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi rolikimizda biz Gladiator Simulator o'yinini, yangi o'yinni video qilib chiqaraman. Xullas, bu o'yinda biz gladiator, ya'ni mana bu bizni shogirdcha bo'ladi. Mana shogirdchani jangda tushiramiz. Hozir mana birinchisi ketdi. Davay, xatdan kelasan. O mana keldilar, davay. Ke, o bu yiqilyapti-ki tappa. Nima bo'ldi hozir? O'zi o'lib ketdi ana garangni. Voy voy voy, bu yoqdan kelyapti ekan. Hozir sizlar bitta devonasidan beraman zarbani. Ma, voy. Ma, voy. Yo, asta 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 asta. To'xta, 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 ye. Ke. Ma. Ma oyog'idan. 2,5 jonim qoldi. Qayerdan kelasan yana? Voy voy voy, sekin sekin. Ke, ke, ke. Bitta kuchlisizlar, ha? Ma. O'l. Ikkita. 0.7 jonim qoldi. Bunaqa qilmanglar, ey. Ma, voy. Qaysi? Havoga qarab urma, uka. Tak, to'xtanglar, hozir. Health degan narsani kuchaytiramiz. Bitta staminani kuchaytiramiz. Davay, go. 20 ta o'ldirish kerak ekan, men hayotga 20 ta o'ldira olmayman. Ma! Bitta tip bo'ldi, minus. Tur. Tur ekan bu. Yaramas. Bitta minus. Keke bu o'zidan o'zi yiqilyapti, to'g'dirlar. Sen Ali sho'rva ichmagansan, Ali sho'rva. Men Ali sho'rva ichganman. Davay, ke. Bitta kuchli, ha. Oppa! Minus 4. Qaysi tomondan kelyapsan? Voy. O'zi yiqilar bilan. Brat, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Sal sabr qiling, sabr qiling. O ikkita bo'ldi bular. Ma! Yana bir havoga urdi. Bu garanglar havoga uryapti. Ke, ma! To'xta, to'xta, ana o'lib qoldi. Dog'diramanglar, dog'diramanglar, ye. 0.7%. Ma! O'l 5 ta. Maksimum 5 ta o'ldirdim. Havoga yiqitdi meni, havoga yiqitdi. Prosta havoga yiqildim. Ke, ke, ke. Ma! Oyog'im bilan, oyog'im bilan. Tinta oyog'ing bilan to'g'ri ur. Yomon ekan bu, level 2 ekan bu, yomon ekan. 0.7% jonim bu. To'yalab bitta oyoq bilan tepamiz. Ma oyog'ing bilan. Yetgani tirildi, tirildi bu. Yo, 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 asta, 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 asta. Havo tepmanglar, birodarlar. Ke. Devora. Aytyapman, havo tepdi bu. Bo'lmadi, yemadi, havo tepdi bular. Tak, fist degan narsani kuchaytirdim. Stability. Mana zo'r, chotki. Menimcha do'stlar, bugunga yetadi. Agar videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolargacha xayr.